belgilanmagan oqava suv havzalarida cho'milmang cho'kmilish oqibatida yuzdan ortiq insonlar suvda cho'kib ketdi katta farg'ona <laughs> <laughs> kanaliga <laughs> <laughs> akam o'sha yerdan o'taman deb suvga tushib ketgan ekan Tushgandan chiqmaydan Qo'lni ko'rib <laughs> qoldim faqat dedi. 8-7 kilometr <laughs> uzoqlikda topdik uni suvdan albatta boshimiz devorga <laughs> tegib keyin ko'rishimiz shart emas sanlar kim bo'libsanlar dedi, misol uchun bizar cho'milaveramiz baribir onam hakam rasmiga qarab yig'lasa o'sha xot chiqib ketardi, o'zimni suvga tashlabdi assalomu alaykum belgilanmagan oqava suv havzalarida cho'milmang bugun biz ko'rsatuvimizda mana shu mavzu haqida gaplashamiz boshladik yozda <laughs> go'zal tabiatimizning betakror manzaralari sof havosi va albatta muzdek suvlar bilan bizni ohanrobodek o'ziga tortadi desak xato bo'lmaydi jaziram issiq kunlarda nafaqat bolalar balki biz o'zimiz kattalar ham suv havzalarida cho'milib ozgina salqinlab olish istagida bo'lamiz biroq bu holat muhim bir qoidani eslatishni taqozo etadi azizlar xavfsizlik nuqtai nazaridan taqiqlangan oqimi tez bo'lgan kanallar anhorlarda cho'milish umuman mumkin emas aks holda ko'rsatuvimizning ya'ni bugungi ko'rsatuvimizning qahramonlariga o'xshab yaqinlaringiz afsus afsusu nadomatlar ichida qolib ketishlari hech gap emas keling qahramonni chaqirishimizdan avval e'tiboringizni monitorlarimizga qaratsak marhamat yozning issiq jazirama kunlarida barchamiz bahavo salqin dam olish maskanlarida yoki suv havzalarida maroqli hordiq olishni istaymiz ammo ba'zi bir ota onalarning e'tiborsizligi tufayli bolalarning va eng achinarlisi kattalarning ham taqiqlangan suv havzalarida cho'milishlari oqibatida noxush vaziyatlar kuzatiladi o'tgan yili toshkent viloyatining o'zida belgilanmagan oqava suv havzalarida cho'milish natijasida yigirma olti nafardan ortiq odam cho'kib vafot etish holatlari qayd etilgan cho'milish taqiqlanadi degan ogohlantiruvchi belgilarga qaramasdan hayotlarini xavfga qo'yib cho'milayotgan bolalarga savol bilan murojaat qilinganda ular shunday deyishdi qo'rqmaysizmi xavfli joyda cho'milishga qo'rqamanniaga keldingizndakamlar keldi akamlar olib keldi bir yosh bola yurgan ekan suvga tushishni bilmas ekan cho'milishni bilmas ekan kelib qoldim oqib ketayotgan ekan kiyimii yechihib tushdimda qutqarib oldim cho'milishni bilmas ekan Башка червона ми взе Волага buni qarangki xalqimizda bir gap da, o't balosidan suv balosidan o'zi asrasin deb yoz mavsumi kelishi bilan biz uh, ko'p kuzatamiz ayniqsa ijtimoiy tarmoqlarda nafaqat bolalar balki yoshi kattalar ham suvga g'arq bo'lib ya'ni o'sha qonun qoidalarga amal qilmagan holda o'sha oqava suvlarda cho'milib mana shunday holatlarga ya'ni uh, hayotdan ko'z yumishlarga sabab bo'lishmoqda albatta bugun studiyamizda judayam ko'plab ekspertlarimiz yig'ilishgan mana shu mavzu haqida ular bilan bemalol gaplashishimiz mumkin eng avvalo so'z navbatini samandar aka sizga bersak Statistik ma'lumotlarni ham aytib o'tishimiz kerak bu o'sha masalani qanchalik muhim ekanligidan dalolat beradi-da. o'tgan yili aynan suvda cho'kmilish oqibatida 100 dan ortiq insonlar suvda cho'kib ketdi endi mana shu suvda cho'kkanlarni ham har bir holat o'rganib chiqiladi mana shu suvda cho'kkanlarning oltmish foizdan ortig'ini voyaga yetmaganlar tashkil etadi bular suvga cho'milgani borib shu joyda cho'kib ketgan holatlar bundan tashqari shunday bir holatlar borki o'z ehtiyotsizligi oqibatida cho'kish holatlari bundan tashqari shu jinoyat oqibati yoki suisid holatlari bilan ham solishtirganimizda o'tgan yili demak ikki yuz olti nafar inson mana shu suv havzalarida nobud bo'ldi qarang bu raqamlar juda katta raqam hozir bir oddiy statistik bir ma'lumot sifatida eshitishimiz mumkin lekin bir o'sha bir inson yo'qotish hodisasi yoki bir oiladagi bitta holatga to'xtaladigan bo'lsak ancha bir achinarli oqibatlarni keltirib chiqaradi keling bir o'tgan yilgi bir holatni bir oilada uch nafar inson suvda cho'kib ketdi uch nafar bolakay suvda cho'kib ketdi bir kunnig o'zidadeb bir kunni o'zida bu o'sha oila uchun og'ir yo'qotish albatta kichik yoshdagi farzandlar aka ukalar opa kattasi opasi bo'lgan opasi ham sakkiz yoshdagi opasi to'rt yashar bolacha eng kichkina to'rt yashar ukasi va demak yetti yashar ukasi demak uch nafar o'sha suvni bo'yida harakatlanib ketayotgan paytda kichik ukasi yugurib ketib suvga tushib ketdi qo'rqib ketgan akalari opalari ham suvga tashlab o'sha joyda qutqarish niyatida bo'lib olib chiqamiz deb suvdan olib chiqib olamiz deb demak o'sha de jarayonda halok bo'ldi suvda qutqaruv jarayoni ham o'ziga yarasha juda mushkul hisoblanadi yana aytib o'tishimiz kerak mana shu suv havzalarida o'sha man oltmish foizdan ortig'ini yosh bolalar dedimmi biz o'sha kattalardan surishtirishimiz kerak ota onalardan talab qilishimiz kerak eng ko'p suvda cho'kish holatlari mana bugundan boshlanadi nega maktabda band edi bolalarimiz bolalarimiz maktabda band edi mana maktab tugadiku endi cho'kish holatlari ming afsuski biz prognoz sifatida ham bilamiz cho'kish holatlari endi bugundan boshlanadi kunlar isiy boshladi o'sha bolalarimiz farzandlarimiz albatta o'sha soya salqin joylarga intiladi suvda cho'milishga harakat qiladi suvda cho'milish qonun qoidalarini avval o'rgatishimiz kerak bolaligidan biz farzandlarimizni chiniqtirib borishimiz kerak eng katta bizni qilgan xatoyimiz o'sha chaqaloqligida qo'rqitib qo'yish suvda cho'miltirish o'sha suvda cho'miltirayotgan paytda yuvintirayotgan holda biz bolalarni qo'rqitib qo'yamiz birinchi ustiga suvni quygan paytda o'sha bolani qo'rqitib qo'ydingizmi u bola endi bir umr suvdan qo'rqib yashaydi biz hozir yana davom etamiz hozir studiyaga biz kutayotgan qahramonimiz tashrif buyurganlar ularni ham bizga aytib beradigan bir voqealari bor keling ularni taklif etamiz va batafsil o'zlaridan eshitamiz marhamat kutib oling bugungi studiyamiz mehmoni jo'rabek madaminov prodyuser rejissyor marhamatasalomual oldingi yil xuddi shu u iyun oylarida bo'lgan voqea bu bu davronbek safarov o'zi toshkent davlat san'at institutini bitqizib biz bilan ishlayotgandi o'zi ya'ni do'stingiz ham oilali bitta farzandi bor edi ikkinchisiga homilador edi o'sha payt ayol farzandini birinchi bir yoshiga to'lish kuniga bir kun qolganda shu aka dedi man ertaga bir kun syomkadan keyin man ketaman buxoroga dedi o'sha kuni syomkadan keyin o'zi rejissyor shu uyga ketib sergeli shoshtepa mahallasi manimcha ikki soatdan keyin shunaqa voqea bo'ldi nima voqea bo'ldi shu cho'kib ketdi dedi suvga cho'kib ketdi suvga cho'kib ketdi dedi keyin biza endi san'at sohasi bo'lganimiz uchun har xil hazillar bo'ladiku keyin hazillashmang hazillashmang deb kimdan eshitdingiz birinchi bo'lib bu voqeani ya'ni davronni telefondan menga telefon kelganda uch marta keyin qaytib chiqsam tog'asi ko'tardi man tog'asiman dedi cho'kib ketdi dedi jo'rabiysizmi <laughs> siz ha davron cho'kib ketdi keling dedi bu ham bir <laughs> yuz yetmish besh bol cho'kadigan bola emas edi здоровый bola edi sog'lom suzishni biladigan bolamidi cho'milib yurib keyin oxirida cho'kib ketgan ekan cho'kkandan keyin chiqmagan qo'lini ko'rib <laughs> qoldim faqat dedi endi tog'asi gapirib berishi bo'yicha faqat shuto'g'ri qo'lini ko'rib qoldim keyin bir uch kun izladik uchinchi kun topildi bilishimizcha davron tog'asi bilan birgalikda cho'milishga borgan o'sha kuni to'g'rimi yeah. hmm. birgalikda cho'milishganmi birgalikda cho'milishgan tog'asi bilan ikkalasi birgalikda cho'milishgan u bu tomonda bo'lgan bu tomonda shu o'tib qaytib yurganda beton u sohildan bu sohilga <laughs> o'tib qaytib yurgan va undan keyin eng achinarli holati kechasi birda qutqaruvchia qutqaruvchilar bilan qutqarib anaqa qilib yuribmiza shu yerda mahalladagi bolalar yana cho'milib yuribdida kechasi bir o'sha joyda biz hali qo'pol bo'lsa ham burchaklarni suvga tushib qarashga ham sal qo'rqib turgan payt oqar suv anchagina oqarlida keyin odam cho'kib ketdi bu yerda anaqa boya cho'kib ketdi bittasi bugun tushmanglar anaqai cho'ib ketmadi yosh bolalar kattasi ham boru mayli deydi cho'ksa cho'kibdi deiz sizshi bilamizkudei biz suvga tushgandan qo'rqyapmiz даже mana hozir gapirgana murdani ko'rib qolsak deb o'lgan o'lmagan bo'lsin deb zangatigacha qaradik endi chiqib qolgan bo'lsin suzishni biladiyu ilib qolgan bo'lsa chiqib qolgandi qayrtadir o'tirgandir hazillashayotgandir deb to topilguncha ishonmadik bizda o'sha tog'alari ya'ni birgalikda bo'lgan o'sha holatga o'zlari guvoh bo'lgan do'stingizni tog'alari rabi rajabovni intervyulari bor hamkasblarimiz ular bilan bog'lanishgan va hozir lavhani taqdim etamiz sizga marhamat armon so'nggi pushaymon odamni yuragini dilini azob yedirarkan bu dunyoda yoshmi qarimi ajal tanlab turmas ekan o'tgan yili janim davron bilan shu kanalda cho'milishga keldik janim bilan ketma ket cho'milayotgandik bir vaqt qarasam tomonda ko'p qavatli binoni oltinchi etajidan bitta bola baqiryapti yordam beringlar bu bola cho'kib ketyapti qarasam oldinda jiyanim qo'llarini silkitib mani qutqaringlar degan ishora bilan suvga cho'kayotgan edi oramizda yigirma metrcha masofa bor edi yugurib suvdan chiqib oldinga yugura boshladim bor ovozimcha baqirib yordam beringlar odam cho'kyapti qutqaringlar deganimni bilaman lekin afsuski qancha urinmaylik qancha harakat qilmaylik janimiz suvga cho'kib ketdi uni qutqara olmadik o'shanda bir joyda qotib qolib endi men nima qilaman uydagilarga aka ukalar ota onasiga nima deb javob beraman deb qotib qolgan edim hanuzgacha xolamni ko'zlariga qara olmayman. bu yerda cho'milish taqiqlanganini yaxshi bilardik lekin biza o'yladikki biza yoshimiz katta bolalarmas tavakkal bilan cho'milgani sherga keldik nima bo'lgan taqdirda ham hanuzgacha vijdonim qiynaladi cho'kkan <laughs> kunni ertangisi o'g'ilchasini bir yashar birinchi tug'ilgan kuni edi xotini yana homilador edi boshqa farzandiga yaqinda o'g'il farzandli bo'ldi hozir kelin davronni xotirasini eslab o'sha davronni ota onasi bilan ikkita farzandini boqib katta qilib yuribdi bechora she'rlik kelin davronni xotirasi bilan yashayapti hayot qil ostida deb bekor aytishmaydi buni qarangki mana ikkita farzand otasiz yetim qoldi agar e'tibor <laughs> bergan bo'lsangiz o'sha joyda deyapti uydan ko'p qavatli uydan yuqoridan yordam bering cho'kayapti degan xabarni undan eshitdi o'sha birga cho'milayotgan odamdan emas yoki o'sha joydan emas o'sha yana bitta holatga to'xtalishimiz kerak suvda cho'milish jarayonida birga cho'milayotganlar o'sha bir xil holatdagilar sezmaydi chuki bilmay qoladi endi biz maxsus ruxsat etilgan joyda qutqaruv minorasi yerdan 3 metr balandlikda qutqaruv minorasi bo'ladi o'sha joyda bitta qutqaruvchi joylashadi va o'sha suv havzasi bo'ylab suv havzasi bo'ylab bir nechta qutqaruvchilar u joylarda kuzatuv ishlarini amalga oshiradi bu yerda hozir bir insonga so'z navbatini berishim kerak sababiki aynan do'stingizni suvdan olib chiqqan inson o'rozali nursaidov shu yerda ekanlar a o'razali assalomu alaykumo'razali keling osha holatni ozgina gapirib bering bizga borib joyini ko'rib o'rgandik necha kun izladingiz uch kun qidirdik uch kun uchinchi kuni sakkiz yetti kilometr uzoqlikda yangiyo'l tumanida topdik uni suvda suvdan olib chiqdik harorat issiq bo'lgan juda judayam demak ko'chani harorati issiq bo'lgan suvni harorati juda judayam sovuq bo'lgan demoqchisiz cho'milib charchagan bo'lishi mumkin yoi bo'lmasam issiq paytida suvga sakragan bo'lishi mumkin shu paytda tomir tortishlar bo'ladi odam уже shu payt tomir tortishganda даже bir xil odamlar gapira olmaydi umuman baqira olmaydi har xil qo'l anaqasi bilan ishora qilish mumkin bir xillar kamdan kam holatda baqirib gapiradi biza g'avaslik ishlarini olib boryapmiz endi yoshi katta bo'ladimi yo kichkina bo'ladimi cho'milmanglar desak biza bu yerda tug'ilganmiz o'n o'n besh yildan beri cho'milamiz sallarkim bo'libsanlar deydi misol uchun bizla cho'milaveramiz baribir aytganimizni qilmaydi qanaqadir chora ko'rishni ilojisi yo'qmi bilmadim nimadirlar o'tkazish yoki bo'lmasam o'sha yerda o'sha mcчhs xodimlarini qutqaruvchilarni qo'yib qo'yib bir choralar ko'rish imkoniyati bormi shua hafsalarua qo'yilgan hammasiga qo'yilgan cho'milish mumkin emas плакатлar qo'yilgan знакlar qo'yilgan hammasini olib suvga oti yuboraveradi ular shu holatga bir so'zim bor mana hozir ko'rdinglar sizlar yana bir ko'rsatgan bo'lardinglar ko'rsatsanglar yaxshi bo'ladi bu latok latokda oqimni tezligi juda kuchli bo'ladi buni afsus bu fojia latok bo'lgani uchun u latokdan chiqish qiyin uni chiqib ushlaydigan joyini o'zi yo'q nima bo'lishdan qat'iy nazar yosh bola cho'milyaptimi mayli bizni yomon ko'rsin qattiqroq tanbih berishimiz kerakmi deyapmanda birovni boshqalarni oilasi ham tinch bo'lishi uchun bu gapni bekor <laughs> aytayotganim yo'q mana shu gapimga izoh sifatida yana bir bizda intervyuimiz bor aslida shu uh, mavzuda biz so'z ustasi valijon shamshiyev bilan ham suhbatlashish istagida edik ular studiyamizga kelamiz deb va'da bergandilar, lekin ming afsuski hozir safarlari chiqib qolib kela olmadilar lekin ular bilan tayyorlangan uh, intervyuimiz bor uh, tomosha qilamiz keyin yana davom etamiz marhamat kelayotib o'ylab kelyapman quvonchimdan dardlarim ko'p ekan to'g'risi mana shu mavzudan qochmoqchi bo'lib turgandim baribir hozir a aylantirib olib kelyapsiz endi sizni ko'p narsadan xabaringiz borligini sezib turibman bejizga meni suv bo'yiga olib kelganiz yo'q uni bilib turibman ismi anvarjon edi biz besh o'g'ilmiz deb aytganman alijon valijon g'anijon solijon saidjon deb aslida eng kattamiz bo'lgan anvar aka men to'rt yosh bo'lganmanmi bilmayman juda kichkina edim shu anvarjon akam meni yelkasida ko'tarib bechora terlab ketardi ikki kilometr nar yoqqa lale uyiga olib borardi u akam juda maktabda yaxshi o'qigan sinfdoshlari aytgan shu bezori bolalardim shu bolalarga ozgina ta'lim tarbiya berishgandek bo'lgan lekin u bolalar endi bola ekanda qasd yonimizda katta farg'ona kanali bor <laughs> shu kanalga olib chiqishgan suzishni yaxshi bilgan akam chunki dadam akamga suzishni o'rgatgan bo'lgan lekin bolalar shuni katta farg'ona kanalininaigi sekin oqadigan joyida rosa cho'ktirishgan o'sha dimiqtirishgan keyin qishloqdagi odamlar ko'rib qolib ey nima qilishyapsan desa o'ynayapti sen, oyna sen bunaqa o'ynama deb uyingga borish deb suvdan chiqarib yuborgan lekin u sekin oqadigan joydan suvdan chiqishib tez oqadigan janubiy farg'ona kanali yonimizdan o'tadi mana u yerdan dor o'ynab o'tib berasan deb bitta kichkinagina temir bor o'sha temirdan yurg'izishgan keyin akam o'sha yerdan o'taman suvga tushib ketgan ekan katta farg'ona kanaliga uni ko'rgan bolalar qishloqdagi bolalar kelib ko'rpalarni ichiga bekinib yotib olgan anvarjon oqib ketdi deb dadam bilmagan uyga kelib qani bolalar desa shu bitta anvar ekan bo'lmagan Bu ona onam yerimiz yetgan bo'lgan shu qidirgan chiqib ketishgan men ham shu boyida yugurib yurganman beshinchi sinf bo'lsa o'n ikki yoshlar bo'lganda dadam o'shanda aytdim mariyak bo'lgandb shu suvga tashlagan bo'yicha yetti kun suvdan chiqmagan tildan qolgan ekan hech kim bilan gaplashmay qo'yib keyin o quvva tomonmi farg'ona tomonga keyin katta kanal bo'lak bo'lak ariqlarga bo'linadi shu bir kattaroq ariqqa bo'linganda yangi armiyadan kelgan bola enasini uyiga kelganda suv bo'yiga ko'rib qolib olib chiqishib matsekillarga joylashib kimni bolasi oqdi deb olib kelishgan shunda dadam bolasini ko'rib tili qaytgan ekan xudoga shukur bolamni yerga qo'yaman shunda akamni uyga olib kirishgan men borib oyog'iga yopishib olganman hushimdan ketib qolganman xullas endi oh, suv bo'yiga kelsam shu narsalar esimga tushadi kuchga to'ldim dadam bizni hammamizni qattiq suvga suzishni o'rgatdi hammamiz yaxshi suzamiz beshta o'g'il bor undan keyin shu shu darajada bo'ldimki oxiri suvni tagidan u yoqqa o'tib bu yoqqa o'tib yana u yoqqa ko'tariladigan darajada suzadigan darajada bo'ldim akamni qidirardim suvni tagida kichkina bola bo'lganmanda beshinchi oltinchi sinflarda onam yig'lab qolsa akam rasmiga qarab yig'lasam o'sha zahoti chiqib ketardim o'zimni suvga tashlab akam rosa qidirardi suvni ostidan birorta odamlarni kiyimini topmasam akam hali o'lmagan mana shu yerdadeb kattalarniham obortirib tushirdirardi ana shunaqa bu narsani hech kimga bunaqa holatda aytmaganman shuning uchun shu miyamda qolgan o'sha yerga borib hozirgacha cho'milolmayman lekin mana hozirgacha borsam man yaqinda ham borib keldim dadamni ziyorat qilamanda o'sha suv bo'ylab yuraman hozirgacha yuraman yuguraman mashq qilaman o'sha suvni bo'yida yuraman lekin o'sha suvga ancha bo'ldi tusholmayman ba'zan suv bilan gaplashib qolaman urushib qolaman urushganday bo'lib qolaman lekin xafa emasman men bu suvdan kelishaman kelishaman chunki ko'zimdan qancha qancha suvlar oqdi suv bilan kelishmaslikni iloji yo'q xudo ko'rsatmasin hech kimning xonadonida mana shunday g'am tashvish bo'lmasin albatta tursunoya opa inson psixikasida shunaqa narsa borki o'zini isbotlash o'sha taqiq orqasidagi kuchni yengib o'tish orqali men qudratliman degan narsani isbotlamoqchi bo'ladi lekin afsuski mana shunday loqaydli va o'zini balandparvoz ma'noda ko'rsatmoqchi bo'lgan harakatlar oxiri halokatli Men o'sha bizni hozir efir orqali ko'rib turgan kuzatuvchilarga aytgan bo'lardim e'tiborli bo'laylik albatta boshimiz devorga tegib keyin anglashimiz keyin ko'rishimiz shart emas <coughs> shusiz ham shunaqangi yomon oqibatga bormasdan ham hammasini tushunsa bo'laveradi <laughs> <açad> inson chunki insonga ongni aqlni bekorga berib qo'ymagan davom etamiz biz cho'milayotganda rioya qilinishi shart bo'lgan eng asosiy besh qoidani sanab o'tmoqchimiz suv havzasiga kelib darhol suvga tushmaslik kerak bu tomirlarning tortishishiga <sympathicings> <jack�> olib keladi badanni o'n o'n besh daqiqa suvga ko'niktirib <authenticity> <laughs> so'ng ohista suvga tushish va cho'milish zarur ekan suvga bosh bilan sho'ng'imang bu o'ta xavfli ovqatlanish va suzish davridagi oraliq vaqt muhim ahamiyatga ega ekan bir vaqtning o'zida ham cho'milish ham tamaddi qilish taqiqlanadi quyoshda uzoq toblangandan keyin ham suvga tushish yoki sho'ng'ish tavsiya etilmaydi bu holat mushaklarni qisqartirib yurak faoliyatini to'xtatishga olib kelishi mumkindir va oxirgisi suzish havzalarida 40 daqiqadan ortiq turmaslik lozim suvning harorati 16-17 daraja bo'lishi kerak bizda yana bir tavsiya bor valijon shamshiyev nafaqat yoshlarga balki ota onalarga aytmoqchi bo'lgan bir nasihatli gaplari bor ekan eshitamiz marhamat hayotimda ko'p voqealarni ko'rdim azizlar hammasini oqibatida bee'tiborlik bor hozir eng hushyor bo'ladigan payt bolalarga bee'tibor bo'lmang aynan hozir ularni qoni qaynagan payt ya'ni yoz paytida yosh qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar ko'pchilik jo'shib ketadi o'zini boshqara olmay qolishi mumkin o'zi qila olmaydigan ishlar o'sha to'g'ri kelmaydigan qonuniga to'g'ri kelmaydigan ishlarni qilibborishga harakat qiladi ayniqsa bo'lib ham yozda ko'pchilikni hayolida cho'milish suv bo'ladi suv bilan su o'zi sokin qarang turganda sokin lekin suv balosidan deydiyu' o't, ot balosidan suv qazosida o'zi asrasin dadam bizga suzgishni o'rgatishdan oldin shunday o'rgatardiki oldin oyog'ingni sol sekin sekin badaningga bir suv sepib ol keyin tanang suvga moslashgandan keyin anau tomon anavi joyda tushma mana u yerda tush mumkin bo'lgan joyda tush ayniqsa kattalar ko'cha kuyda yurganda bolalar bir biri bilan o'ynaydi sherigi or <laughs> nomusdan yo charchamadim deyaveradi yo'q suv charchatib qo'yadi charchatib qo'yadi ko'chadan o'tib ketayotganda ham kattalar iltimos bunday cho'milayotgan bolalarga bir bir nazar tashlanglar balkim uni ota onasi nimadir ish bilan banddir sizni ham farzandingiz bor <laughs> shu bolalarga etibor <laughs> be chekkaroqda suvi yo'q nimaga unaqa bir <laughs> biringga qattiq munosabatda bo'lyapsan deb bir <laughs> og'iz sal chekkalatib qo'ysangiz sizni ham farzandingizga kimdir vaqti kelganda qaytadi yaxshi bugungi ko'rsatuvimizni farzandlar bilan birgalikda ota onalar ham ko'rishyapti ajab emas farzandlarimiz ham mana shu lavhalarni ko'rib mana shu gaplarni eshitib ozgina e, bo'lsa-da aqllarini yig'ib e, demak mana shu xavzalarda, ya'ni mumkin bo'lmagan havzalarda cho'milish mumkin emasligini tushunib yetgan bo'lsalar qolaversa ota onalarimizni ham qaysidir ma'noda biz bugun ogohlikka hushyorlikka chorladik deb umid qilamiz bugun aytmoqchi bo'lganlarimiz mana shularida hech birimizni uyimizda g'am bo'lmasin ilohim yana uchrashamiz salomat bo'ling